Mana. Kim tanishlarlashdi bolalar? Man bilaman, man bilaman. Man чётко tanlayman. Manga ishoninglar, o'zim zo'r tanlayman. Qani, qani, tanla. Xo'p. Man zo'r tanlayman dedim. Qizil chiqadi demadim-ku. Qayerdan chiqiladi? Man bilaman, man bilaman. Xo'p, bu yoqdan chiqamiz. 100 talik bu yoqdan chiqamiz. Naryoqdan chiqish kerak ekan-u. Yana shuncha joyga qaytishimiz kerakmi hozir ovora bo'lib? Oldin mashina chiqilardi. O'zgardi shekilli. Bolalar, iPhone'ga tushunmaysizlarmi? Настройка sini to'g'rilab beringlar. Man bilaman, man o'zim to'g'rilab beraman. Man iPhone jinnisiman u, man. Aka, telefoningiz iCloudga tushibdi, buni запчасть ga topshirib yuboravering. Manga nima deb qaraysan? Telefoning original emas ekanda. Bolam, mabodo mana bu adres qayerdaligini bilmaysanmi, a? Ha, bilaman, bilaman, doda, yuring olib borib qo'yaman. Ey, to'xta. Mana qara, 2 soatdan beri yuribmiz tentirab. E, bo'lsa bilasanmi yo'qmi adresni? Ha, bolam, mana bu adresni bilasanmi qayerdaligini? Eh, bu Chilonzorda, doda, sizlar Yunusobodda yuribsizlar. Bu Yunusobodda aytdi oldin, doda. Mayli, shoshib turadim, gaplashamiz.